her version control yani bizi proyekt komandada ishlayotgan bo'lsak proyektimiz bir-birimizga share qilish uchun kerak bo'ladi. Bitta komandada har birimiz sheriklarimizning kodlarini kuzatib borish uchun kerak bo'ladi. Endi birinchi tushuncha repository degan tushuncha bor. Keyingi darsda mazkur hamma terminni so'rayman. Repository. Repository. Bu xuddi proyekt degan. Sizlar birinchi repository ochganingizda GitHubda master degan branch ochib beradi. Ya'ni branch. Master. Master o'zining branch. Master o'zining katta branch. Ha, master o'zi eng katta branch. Demak, repository ochilganda master degan branch ochib beradi. Mana shu yerda hamma kodlarimiz bor. Tasavvur qilaylik index.js. index.js file. Endi topshiriq bo'ladi. Misol uchun nizomni sizga bir topshiriq berildi. Masalan, navbat keling. Endi siz agar navbat qilish uchun mana bu index masterdagi index.js o'zgartiradigan bo'lsangiz, proyektni hammasiga ta'sir qiladi. Misol uchun bu yerda 20 ta bola proyektda ishlayotgan bo'lsa, 20 ta bolaning kodiga ta'sir qiladi. Endi misol uchun Facebookda savol qilaylik, Facebookda navbatni o'zgartirish kerak. Endi navbatni siz o'zgartiraman deb masterda ishlayotgan bo'lsangiz, yurib turgan proyekt ishlamay qolishi mumkin. Shuning uchun nizomda demak navbat topshiriq bo'ldim sizga. Alohida branch ochasiz. Mana bu master ham branchdir. Mana bu endi navbat deb branch ochasiz. Navbat. Demak, navbat branch ochganingizda avtomatik tarzda masterning ichida nima bo'ladigan bo'lsa hammasi keladi. Demak, hozir bu yerda bitta index bormi? Index file keladi. Index.js. Index fileimizga avtomatik tarzda master birorta branch ochganimizda keladi. Branch. Branch. Endi masterga navbat keldi. Sotib tasavvur qiling, siz ham yana bitta topshiriq oldingiz. Misol uchun nima desak bo'ladi? Istagan bitta sayt bor. Bu ham branch. Sizga topshiriq keldimi, siz ham bitta branch ochasiz. Endi bu yerda ham siz branch ochganingizda index.js, ya'ni masterda nima bo'lsa hammasi keladi. Index.js. Endi hop, navbat ishlayotgan kishi nizomda navbat.js degan bitta fayl ochdi. Endi bu navbat.js o'zining topshirig'ini bajarish uchun nizomdan ochdi. Endi topshiriq tugaganidan keyin bo'ldi, men topshiriq tugatdim. Kodimni tekshirib bering dedi. Ya'ni misol uchun mana bu master degan branch men ochgan bo'lsam, menga mana bu so'rov keladi. Ya'ni kodimni tekshirib bering, agar to'g'ri bo'lsa masterga qo'shib qo'ying degan so'rov bor. Ya'ni buni pull request deydi. Yo'q, mana bu branchda ishlayotgan kishi pull request qiladi. Adminga, u masterga qarab pull request qiladi. Ya'ni kodimni masterga qo'shib qo'y degan. Endi men kodni tekshiraman. Agar hech qanaqa xatosi yo'q bo'lsa, to'g'ri ekan, ishlayapti ekan deymanda, merge qilaman. 3. Merge mana bu request. Endi merge qilgandan keyin mana bu yerda navbat.js bor-da. Mana shu navbat.js mana bunga keladi. Katta master degan branch ichiga qo'shiladi. Navbat. Navbat.js. Men masterga merge qilmagunimgacha mana bu yerdagi kod masterga qo'shilmaydi. Bu ham ko'rmaydi, faqat mana bu o'zi ko'radi. Endi mana bu yerda sidebar bo'ldi, ikkinchi topshiriq. Sidebar. Sidebar. Demak, sidebarda ishlayotgan kishi mana bu masterga navbat qo'shilganini bilmaydi. Endi bu bildi deylik, mana shu yerdagi o'zgarishni o'ziga tortib olish uchun bu pull ishlatadi. Hop, 3 4-chi termin. Pull endi hozir masalan bu yerda master. Master deb yozib qo'yaman. Ya'ni git pull origin master deb yozilibdi. Hozir qani siz narsam sizga yetkazib, shuning uchun pull agar master deb nomi yozilgan bo'lsa, masterda qanaqa o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, hammasi bu yerga keladi. Agar pull navbat deb birinchi nomi yozilgan bo'lsa, mana bu navbat branch. Navbatni qanaqa o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, hammasi bu yoqqa o'tib qoladi.
Shuning uchun bundan keyin qaysi birinchi nomni yozayotganimiz katta ahamiyatga ega. Demak, bizda repository project bo'ldi, pull request, merge, pull master. Tasavvur qiling, bizda faqat admin qiladi. Pull request'da o'sha qo'rqgan odam aha, topshiruvni olgan kishi adminga tashkil qiladi. Ha. Yani ingliz tilis nima bo'ladi anu birinchi turgan. Navbari bunga tashkil ingliz tilis nima bo'ladi? Men bo'lib tashkil qilaman. Ha, qarasin. Hop, misol uchun mana bu yerda bizni VS Code'imiz bor, to'g'rimi? Bor. Bor. VS Code bor. VS Code. VS Code. Mana bu yerda biz kod yozamiz. Endi bu yerda yozilgan kodimiz mana bu GitHub'da bo'ladi. Ya'ni browser'da bo'ladi. Mana bu VS Code'imizda bo'ladi. Demak, VS Code'imizda yozgan kodimizni mana bu branch'ga surish uchun biz push ishlatamiz. 5-inchi termin push. Push master. Bu ham xuddi pulga o'xshaydi. Agar push master qiladigan bo'lsak, masterga jo'natadi. Agar push navbar desak, navbarga jo'natadi. Eshiklarga yozib qo'yadi. Kirishda misol uchun push yoki pull deb. Push surmoq, pul tortmoq. Xuddi mana shu. Demak, push u yoqqa jo'natadi, pul o'zgarishlarni o'ziga tortib oladi. Demak, bizda pul bor, push bor. Hamda mana bu yerdagi VS Code, VS Code'ni yo'q, ular qo'yish uchun link ishlatamiz. 6-inchi termin link. Link, ya'ni birinchi buni do'stim bir uzr keyin yozib beraman. Link deganimizda doim bitta repository ochildimi? Mana shu repositoryni VS Code'dagi patchga ulab qo'yish kerak bo'ladi. Shunday patch. Kimda savol bor? Endi conflict degan yana murakkab qismlari bor. Buni react degan uzrda. Hozircha bizga kerakli bo'lgan terminda mana shu repository pull request merge pull master push master. Link hamda branch. O'sha link boshda tushiriladi. Linkni do'stga o'chirib keyin yozib beraman. Stylelar mana qoladi. Yo'q, style bo'lgan emas. Terminal bo'ladi. Tushunarliga o'chirib borsam bo'ladi. Biz link. Link. Ya'ni repository, GitHub'da repository ochilganidan keyin kompyuterimizdagi pakkani ana shu internetdagi repositoryga ulab qo'yish uchun birinchi qiladigan ishimiz bu link deyiladi, ya'ni git init. Git init. Birinchi qiladigan ishimiz mana shu git init. Ikkinchisi git remote at origin. At origin URL bo'ladi. Ya'ni proyektda linki bo'ladi. Mana shu repository ochildimi? Repository. Mana shu repositoryga linki bo'ladi. Buni do'stga yozib ko'rsatib beraman. Ikkinchisi, xo'p, link ulab bo'lgandan keyin push bor. Ya'ni push kompyuterimizda yozilgan kodni mana bunga jo'natib olish uchun biz uladik. Endi bunga internetga repositoryga jo'natib olish uchun birinchi qiladigan ishimiz git add bo'ladi. Git add. Git add joy tashlab nuqta. Ikkinchi qiladigan ishimiz git commit. Git commit. Chiziqcha M, ya'ni git commitdan keyin joy tashlab chiziqcha M qo'sh tirnoq ichida matn yoziladi. Ya'ni misol uchun bu commit nima ish qilganligingiz haqida qisqacha yozishingiz kerak bo'ladi. Uzun emas, qisqacha. Uchinchi qiladigan ish git push origin master.
Endi bugungi kunda hozir master ba'zi GitHub'larda main bo'lib chiqib qolyapti. Yangi o'zgargan, hali to'liq o'zgarmagan. Agar master ishlamasa, uni GitHub'ga ko'rsatib qo'yaman. Main deb yozasiz. Demak, push hamda pull oxirgisi. Ya'ni birorta o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, ana shu o'zgarishni o'zingizga tortib olish uchun pull qilish kerak bo'ladi. Bunda birinchi qilinadigan ish o'zi menimcha bitta xolos. Git origin work master. Master room'ning birinchi osi bo'ladi. Master room'ning istalgan birinchi osi bo'ladi. Mana shu ketma-ketlik. Link tushganda mana buni ishlatadi, to'g'ri qilganda mana buni.